Men ishxonaga ketyapman, majlisim bor, balo bormi senga ishxonamda? Nima qilay? Sizga bosh qorong'i bo'lib qolgan bo'lsam. Bor uyga kir dedim senga. Agar shu taktikada ishlasak, mijozlarimiz 100 baravarga o'sib ketadi, mana. Malikaxon bitta kofe olib keling. Mana kofe dadasi. Bo'ldi, o'rtoq, keliniki ketursak bo'ladi. Ne kayfiyating yo'q? Boshqa shofyor topsang bo'lmasmidi? Pulini bermasdan molni so'rayotgan bolalar mashla bo'ladi. Mol qani? Chiroyli gaplashaveraylik, Vasyok. Pulni yetkazsang ertaga qo'lingda bo'ladi mol. Mol ketdi dadasi. Labsizga ishondim, keling. Bu yangilik bozorda burilish qiladi. Kutib oling. Flavis Euro 2024. Flavis anorligi zo'r-da. Flavis Euro 2024 zo'r ekan. Nima qilyapsan? Xudoga shukr, sendan ham dam oladigan kun bor ekan. Bir oylik armiyaga ketyapman. Men Xo'jayev Jahongir tantanali ravishda qasamyod qilaman. Biz ham qasamyod qilamiz. Nihoyat dachaga ham chiqib oldik. Shu dachaga xotiningsiz chiqqaningga qoyil lekin. Ketdik, shashlik pishdi. Hozir boraman, boraveringlar. Dadasi, ketdikmi? Sizga bosh qorong'i bo'lmayman, o'lay. Ovozingni eshitib qolsa, shashlikdan ol. Yop, yop. Adasi, ishingizga yaxshi borib keling. Xudoga shukr, men ham siz bilan boraman degan gaplardan qutuldim. Ada, men ham siz bilan boraman.